İtelep durup idare etsek yollar kurulmagan, tratorlar süpürülmagan, hamma yoq qor, uyda uxlab yotibdi. Kim arabasini tortadi shahar deganda? Sen nima uyda o'tiribsan? Chiq kezaldan. Men senga bugun nima dedim sen? Chiq kezaldan. Qorni ko'rabor. Ye, buni o'tiradigan joyi emas-ku, bugun qor kurash kerak, tratorni süpürish kerak. Janob Fazliddin Karimovich. Issiq uydan chiqish kerak bugun og'ayni. Maylizga chaqirib olibsiz. Men shukuribdi qo'yardim ertalab uydan chiqartirib. Kuragim qordi, ikkitani qo'yda katta ko'cha ketma-ket kurak olib kelsin deb ilgari qor kurarlardi. Tratorlar supurilardi. Na hech kim chiqmagan. Shaharda hamma suzuvchi qotib qolgan. Avtoyo'l o'lgan. Trassalar ham ishlamayapti joyda. Sen nima o'tiribsan bu yerda? Bor ko'chani qura. Men kechki soat 10 dan keyin obyez qilaman. Bir joyda qor ko'radigan bo'lsam xabar beraman. Muz ko'rsam ertaga sharmandangni chiqartiraman balansdagi yo'llarda. Qayerda bo'lish? Qo'shirobotda bo'ladimi? Katta Qo'rg'onda bo'ladimi? Nurobodda bo'ladimi? Tushundingmi yo'qmi? Hamma ko'chani supurib muzini yo'q qilasan menga. Bu muz qolib ketadi agar muz hozir qoladigan bo'lsa 15 kun faqat avariya bo'ladi. Faqat odam o'ladi. Rahmojon Toshnazar faqat odam o'ladi. Keyin o'lib o'tamiz o'zimiz ham. Hammasi mana shularda ayb bilan bo'ladi. Men rasman ogohlantiraman og'ayim. Agarda yo'lda qor ko'rsam, qor eriydi, yo'lga chiqadi. Kechqurun muz bo'ladi. Yana mashina avariya bo'ladi. Uvatdagi, bardurdi tagidagi hamma qorni obochinaga chiqarib tashlaysan. Shaharda ham biron joyda trotuarda, yo'lda suv oqadigan qor qolmash kerak. Bardurdi tagida hammasi turalib gazonga tashlanish kerak. Hamma odamni shanbalikka e'lon qilish kerak bugun. Hamma supurish kerak. Moliyami idorasini oldin tozalasin ko'chasi bilan. Sog'liqmi idorasini oldin, hokimiyatmi idorasini oldin. Men ertalab o'zimni provdelamga aytadigan gapimda aytdim. Hozir mashina chaqiraman deydi, kuratib qo'yaman. Men o'zim kurab qo'yaman dedim. Nima bu 15 ming kirasan, kuraysan, supurasan, tozalayasan, qo'yasan. Bo'ldi, nima kerak bor boshlansan. Xuddi o'zi erib ketadiganda, ey, bu qor erimaydi. Bu qor ko'p odamning yostig'ini quritadi. Ko'p odamga moddiy zarar yetkazadi. Mashinasini urib oladi. Shuning uchun hamma obodonlashtirishlar, yo'lchilar, g'ayichilar hammasi butun viloyatni texnikasini jalb qilib, kerak bo'lsa hashar qilib, akajon, ukajon qilib tozalash kerak. Bugun kuni bilan tozalash kerak. Issiq ovqatlar qilishimiz kerak. Bo'lmaydi bo'lmasa. Indamay o'tiraversak ertaga sharmanda bo'lamiz. U sharmanda uyotibmiz, svetlar o'chib mana. Hamma bilib olsin, tizim ishlash kerak. Tizim. Tizimimiz ishlamasa bo'lmaydi. Ruchnoy upravleniyadan tizimli boshqaruvga o'tadigan vaqt soat keldi dedi davlatimiz rahbari. Tizimli boshqaruv bo'lish kerak. Har bitta tashkilot o'zi uchun javob berish kerak.